Assalamu alaikum aziz qarindoshlar. Allohning salomı hammanglarga bo'lsin. Bugun rasmiy temadan burun shuni qistirib o'taman. Hozir tor dunyosida Facebook va WhatsApp guruhlarida qanot yeyotgan milliy shuarimizni markaz qilib iddini birlikka keltirish chaqiriqiga ovoz qo'shadiganligimni aytib o'taman. Shundaqli bu munosabat bilan ilgari tashabbus qilib kelayotgan o'quv chaqiriqi va o'qimaslikning ziyonlari haqida bir amaliy o'rnakni ko'rsatib o'tmoqchiman. Ko'pchilik birdek yaxshi ko'rib qabul qilayotgan va ovoz qo'shayotgan bu milliy shuar aslida 10 yil burun mushundaq umumlashib tegishli edi. Nayt afsuski, kitob o'qimaydigan yamonati tamiz tufayli mana mushundaq uzun yil kechikib qoldi. Nima uchun? Chunki 10 yil burun nashr qilingan va shiddatli dushmanlikka uchragan bu kitobda bu shuar 10 yildan beri qarindoshlarning bayqishini kutib yotmoqda edi. Kitobning epigraf qismida shundaqla takror oxiridagi maqolada ve bu makalının ahırda yana diyalog şeklinde 10 yıldan beri mevcut idi. Afsuski biz kitap okumağanlığımız kulak mollisi oladigan adet bo'lib qolganligi uchun mana shundaq ziyon tortamiz. Endi bugungi temaga kelaman. Bugungi temamiz siyasi g'oyamizning varislari masalasi. Siyasi g'oyamiz yoki Turkiya ta'siri bilan umumlashgan shakli bo'yicha siyasi da'voyimizning varislari bo'lishini xohlamdik yo'q. Hammaylar bir og'izdan xohlaymiz degan javobni berishi cho'qin. Ammo kundalik hayotda, oilada, ijtimoiy to'plarimizda varisimiz bo'lsin degan orzuga uyg'un harakat qilib o'tamdik yo'qmi? Buni tekshirib baqdikmi? Chet elda tug'ilib o'sgan bolalardan yoki yangi nasllardan siyosiy g'oyamizni miningsiganlar qanchalik? Yarim asrdan oshgan hijratdagi da'vo harakatlarida chet elda tug'ilib cho'ng bo'lganlardan qanchalik bor? Bular kuzatib va tadqiq qilib beqildimi? Mening kuzatishimcha da'vo harakatlarini har zaman vatandan chiqqanlarning bir qismini elib beryotidi. Bir qismini dedik, ammo az bir qismi. Qolganlarning harakatga aralashmasligi tashkillashdagi bo'shliqdan, tashviqot targ'ibotning yo'qligidan bo'layotidi. Chet elda tug'ilib o'sganlar yoki kichik vaqtida chiqqan butun maktab hayotini chet elda o'tkazganlarning da'vo sifati bo'lmasligi bakma echinishli ahvol bo'lib, buning sabablari tekshiriladigan bo'lsa, shundaq ahvollarga yo'liqamiz. Bir qismi ota-onalarni harakatlardan uzoq turgan munofiq yoki munofiq tabiatli kishilarning Xitoyparastlarning ma'naviy qimmatlardan aloqasini uzib, moddiy manfaatlar bilan hayotning qimmatini o'lchashni tanlagan hayvonlashganlarning bola chaqalari bo'lib, bularning berishi suv beshidan loyiq bo'lg'achqa yana bir nima deyishning o'rni yo'q. Qolgan bir qismi ota-onalari da'vo harakatlarida bo'lgan, ammo aktiv emas. Bu ishlarni go'yo kommunaning hashasidek zo'riqib qiladiganlarning, riyokorlik tipida qiladiganlarning avlodlari bo'lishi mumkin. Az bir qismi hatto ma'lum darajada aktiv faoliyatlarning avlodlari bo'lishi mumkin. Bundoq bo'lishining sababi biz nazariya jihatdan varislarimiz bo'lishini inkor qilmasakmi, amaliyotda bundoq varis tarbiyalashni o'zimizdan boshlash zaruriyatini to'liq tunib yetmaganligimizning natijasi. Biz har qanday bir siyosiy faoliyatga, vatan millatning taqdiriga aloqador har qanday bir to'planishlarga bola chaqalarimizni birlikda elib berib o'tamdik. Garchi bolalarimiz bizdan keyin bu da'voni davomlashtirsa ekan deb orzu qiladigan bo'lsakmi, buni abstrakt orzu saviyasida, xiyolimizda va quruq parang orliqida esga olgandan boshqa bolalarga milliy ruh tarbiyasi, vatan muhabbati, dushmanga bo'lgan nafrat qatorliq mavzularda amaliy tarbiya qilishga sal qaraydiganligimizning natijasi.
Bundaq tarbiyani gerçi mevhum şekilde söz arqılı qıladigan bolsaqmı, her zaman kun tartibning beshi tutib qilmasaqmı, gezi kelganda qiladigan bolsaqmı, amaliy harakatlarda ularni mayliga qo'yib, cho'ngla o'zimiz ketaveradigan. Hatto o'zimiz aniq talaffuz bilan bolalarimizni ayab, sizlar bormisanglarmi bo'ladi, men berib kelay deydiganlarimizmi yo'q emas. Bu bo'lsa ming qitimliq abstrakki topilashlarimizni bir qitimda yo'q chiqarib o'tadigan xato tarbiyadir. Amaliy harakatning roli abstrakki tarbiyaning ming hassasiga to'g'ri kelishi mumkin. Marksning bir so'zi bor. Minglarcha programmadan bir qadam amaliy harakat a'lo deydigan. Shunga o'xshash. Amaliy harakatning roli abstrakt tarbiyaning mingasiga to'g'ri kelishi mumkin. Agar biz pat-pat vatanimiz Sharq Turkiston jumi bilan buni unutma, Xitoylar vatanimizni besib olgan, xalqimizni qatlam qilyotidi, bizni yo'qotish oldida buni unutib qolmajima deb quruq so'z bilan tarbiya beradigan bo'lsa, chet elda o'sgan, vatanni ko'rib boqmagan, dushmanning zahrini bevosita tetib boqmagan bolalarda qanchalik ta'sir paydo qiladi? Hech. Balalar faoliyatlarning ichida bo'lishi, shuarlarning, talash-tortishlarning ichida yashash kerak. Hatto shu holdami ular vatanda cho'ng bo'lib chiqqanlardek tuyg'u kelishi notayin. Yanada parnikda o'sgan guldek bo'ladi. Jami faoliyatlarda kichigidan biz bilan birga bo'lmagan bolalardan abstrakt tarbiya bilan varislik tamasida bo'lsak xatolashgan bo'lamiz. Men namoyishga borganda bolalarni uyga tashlab borgan ahvollarni ko'p ko'rdim. Hatto bir mujohid qarindishimizning xotin bolalarini namoyish bo'ladigan joygacha birga olib borib, anda ularni mashinada qoldirib, o'zi namoyishga kelganini ko'rdim. Ikkili xil ahvol bundan ishqa xuddi hashar muomalasi qilganlikdir. Hasharda oila beshiga cham bo'lib beriladi. Uni o'zing tuttiramsan, pulga odam yollab tuttiramsan, yoki bir o'zing tuttiramsan, butun oila a'zolaring bilan tuttiramsan, farqi yo'q. Cham pusuli bo'ladi. Bir namoyishga yoki boshqa bir siyosiy faoliyatga qarta hashar muomalasi qiladiganlar go'yo oilamizga tushgan chamni o'zimni berib tuttirib kelay, sizlar bormisanglarmi bo'ladi deyotgandeklar. Qarindoshlar, vatanparvarlik hashar emas. U har bir vatan ahlining burchi, har kim o'zi qilmasa bo'lmaydigan ibodat. Namoyish qilishning foydasi bormi? Kimga foydasi bor? Qanday foydasi bor? Namoyishga chiqmaslik Uyg'urlarda umumiy hal qilgan bir xil g'alatilik. Ba'zi qarindoshlar bularning hammasini qara qo'yib munofiq chiqarishidir. Ammo meningcha bunday o'lcham bilan baholasak, sapning beshiga chiqib oladigan munofiqlarni inqilobchilar, doillarimiz deb qabul qilishga to'g'ri keladi. Aslida bu Uyg'urcha parvosizlik. Öz işığımı tomuzda qo'lda to'ngadigan g'ururlik, beg'amlikdan bo'ladi. Bu ishdagi munofiqlikka kelsak, buni yo'q chiqarishmi xato. Munofiqlar o'zlariga berilgan rolga ko'ra ikki turli ifoda namoyon qilishi mumkin. Ba'zi munofiqlar allaqachon boshlamchilarning orasiga qistirilgan bo'lg'achqa, ular namoyishning qizg'in qatnashchisi rolini elish bilan qolmay, yana aktiv tashkillovchi rolini o'ynashi mumkin. Ba'zilariga berilgan rol passiv omma shaklida bo'lgan bo'lsa, kishilarni turli tuyan kayfiyat qo'zg'aydigan so'zlar bilan namoyishdan suvutishi, qatnashtirmasligi mumkin. Boshqa omma bo'lsa, ba'zilar haqiqatan beparvolikdan, ahamiyatsiz, foydasiz deb qaraganlikdan qatnashmasligi mumkin. Ba'zilari siyosiy taqdirimizga o'zlarini aloqasiz hisoblaganlikdan qatnashmasliklari mumkin. Xoin, munofiqlar va g'arb dunyosida rohat barogatlik hayotda yashashni maqsad qilib chet elga chiqib qolganlar bo'lsa, milliy taqdirimizga hech ko'ngil bo'lmaydigan, ma'naviyatini yo'qotgan, to'liq moddalashgan, hayvon tabiatli ongliq turda qatnashmaydiganlardir. Bulardan umidmi yo'q, ammo boshqalari masalan munofiqlar tarafidan astaribdan sovutilganlar,
o'rinlar, beparvolar, foydasi yo'q deb qaraydiganlar qo'lga keltirishga bo'ladigan omma hisoblanadi. Namoyishning nimaga foydasi bor? Xitoyga qanchalik ziyni bor? Asli masala mana buni tushunishdagi mujmallikda yotadi. Agar biz biror qatimliq namoyishning ozodligimiz uchun biror amaliy va naq foydasi bo'ladi yoki bo'lish kerak deb tushunib olgan bo'lsak, u holda aniqki natija e'tibori bilan bundaq bir hosilot ilinmaydigan bo'lg'achqa namoyishlarga chiqishning hojati qolmaydi. Agar biz namoyishlarning Xitoylarga biror amaliy zarbasi yetadi deb tunaydigan bo'lsakmi, yana namoyishga vaqt sarf qilib yurishning o'rni yo'q. Chunki Xitoyga hech qanday zarar berolmaymiz. Xitoyning parvoyi baland. Namoyishning yuqorida tilga olingan foydalari yo'q ham bo'lishi mumkin emas. Undaq bo'lsa, nima uchun namoyish qilish kerak? Namoyishning foydasi o'zimizga bo'ladi. Namoyish orqali qinimizni urg'itamiz. Burchimizni esimizga olamiz. Vatan so'ygimizni, Xitoyga bo'lgan nafratimizni yangilaymiz. Agar butun oilamiz bilan birga chiqqan bo'lsak, bolalarimizga amaliy milliy ruh tarbiyasi berib olamiz. Tirik ekanligimizni, taqi tanbamaganligimizni, qulluqqa bo'yin egmaganligimizni Xitoylarga va dunyoga eslatib qo'yamiz. Qisqasi, asli foydasi faqat o'zimizga bo'ladi. Agar buningga ishonmaguchilar bo'lsa, tasavvurida shundaq bir tajribani qilib baxsin. Yilning 365 kunining hech birida, dunyodagi davlatlarning hech birida birmi Uyg'ur ko'chaga chiqmasin. Bu hol oldi bilan o'zimizning ruhini mijitadi. Umidsizlikka g'arq qilib yutadi. O'zimizni tugashtiradi. Mana buning ta'tir yansımasidan yuqoridagi foydalarini ko'rib yetalaymiz. Balalarning qalbiga vatan millat sevgisini, dushmanga bo'lgan nafratni qochalash, o'z ideologiyamizni balalarga tanishmi yoki bu milliy burchmi? Milliy belgilarimiz, bayroq va davlat girbimiz, ideologiyaning simvollarimi yoki milliy kimligimizning tarkiblarimi? Ba'zi bilimdonlar yoki milliylikdan yuksilib chiqib baynalminal insonparvarga aylangan, amaliyotda dillardagi munofiqlikni mushundaq chiroyli chumpardilarga o'rab pardozlab ko'rsatayotgan tijimallar balalarga milliy ruh tarbiyasi berish, dushmanga bo'lgan nafrat urug'ini terib, kichigidan siyosiy g'oyamizning izbosari qilib yetildirish masalasiga qarata qarshilik bildirib, buni sabiy qalblarga dushmanlik terish, o'zimizning tanlashi bo'lgan siyosiy ideologiyamizni balalarga tenish deb ta'riflashir ekan. Hatto balalarga milliy bayrog'imiz va davlat girbimizni tunutishni ideologiyani tenish deb qaraydi ekan. Qarindoshlar, biz qanday bir tarixiy davrda yashayapmiz? Yo'q bo'lishga yuz tutgan bir vaziyatdamiz. Mushu holdami milliy burchimizni tunamasak, izbosar yetishtirish masalasini ideologiyani tenish deb tushunsak, kelgusimiz nima bo'ladi? Ko'zimizni paqirtib, mahshar kunimizni kutib olamizmi? Tirajimaymizmi? Qarshilik ko'rsatmaymizmi? Ideologiyamizni tanmaymiz deb balalarning o'z tanlashiga qoldirsak, Uyg'ur vatanining sirtidagi yot dunyoda, milliy tildan uzoq, milliy kulturdan uzoq yot ellarda bu balalarning ma'nan bir Uyg'ur bo'lib yetilishi mumkinmi? U holda biz ikkinchi avlodga qolmaylar tugamandik. Oldi bilan shuni aytaylikki, milliy ruh tarbiyasi uchun millatchilik enamizni balalarga yuqtirish milliy burchimizdir. Ammo milliy belgilarimiz, bayroq va girbimiz milliy kimligimizning bir turlik parchasi bo'lib, hargizmi ideologiya emas. Xuddi milliy do'ppimiz, milliy qiyofatlarimiz ideologiya bo'lmaganidek, bularni milliy kimligimizni hosil qiladigan tarkiblarning biri. Uyg'ur tilisiz Uyg'ur bo'lamdi. Uyg'ursiz Sharq Turkiston davosi bo'lamdi. Chet ellarda yashaydigan Uyg'urlarning zo'r ko'pchiligi Uyg'ur tiliga intayin oz ko'ngil bo'lmoqda. Bulardan xeli ko'p qismi allaqachon Uyg'urlik tuyg'ularidan qutulgan munofiqlar va moddiy imkonlardan boshqani qo'g'lashmaydigan ma'naviyatsiz hayvonlashgan turdikilar bo'lib, bularga nasihatning roli bo'lishi notayin. Echinishliqi, elimi iman e'tiqodini yo'qotmagan milliy taqdirimizga ko'ngil bo'ladigan turg'liq Uyg'ur tili mavzusidagi beparvolik kishini ichindiradi. Buning oqibatini tasavvur qilish qo'rqinchli.
Şunu keskin aytamanki, Uyg'ur tilisiz Uyg'ur bo'lmaydi. Agar siz uchun kim bo'lib yashashning hech farqi bo'lmasa, gapim yo'q. Ammo siz Uyg'ur bo'lib yaratilganligingiz uchun, Uyg'ur bo'lib hayotga davom qilaman deydi ekansiz, cho'qim Uyg'ur tiliga jiddiy ko'ngil bo'lishga majbursiz. Uyg'ur bo'lishga ahamiyatsiz qaraydiganlar ichida o'xshamagan tiplar bor. Beparvolar, asabiyatchi, oshqin dindarlar. Türk millatchiligidan yuqumlanganlar. Oshqin dindarlardagi diniy asabiyat tufayli ular millatni inkor qiladi. Ular ummatchilardir. Shunga ular kimga aylanib qolsa, qandaq bir tilda so'zlashsa, muhim emas. Muhimi musulmon bo'lishi. Ya'ni bugun vatanimizningki vaziyati mushunda davomlashsa, tungan bo'lamiz yani. Musulmonligimiz yo'qolmaydi, ammo tilimiz yo'qolganligi uchun tunganga aylanamiz vaqtda. Xitoycha so'zlaydigan musulmon. Men o musulmon bo'lishiga qarshi emas. Mening ensiraydiganim bepoyon bir musulmon tuprog'ini Xitoylarga abadiylik berib qo'ysak. Musulmonligimizni tayinli bo'lishidir. Undan boshqa islom bilan millatchilikning qarama-qarshi qilib qo'yilishi. Men bu vaqtda diniy nuqtadan bu masalani sharhlab o'tgan edim. Buni Aynak nomli kitobimdagi islom e'tiqodini g'arazlik burmilashga, puchaklashtirishga qarshi turaylik degan maqola ichida 5 kichik mavzu bo'lib, bular islom dinida vatanparvarlik masalasi, islom dinida mustaqillik masalasi, islom dinida millatparvarlik masalasi, islom dinida demokratiya masalasi va boshqa masalalar haqida degan mavzularda bunga javob topa olasiz. Uningda oyatlardan, hadislardan dalil keltirib bu masalani oydinlashtirganman. Bu maqola yozilgan 1997-98 yillarda ana shunday asabiylik avjilib, sap parchalangan. Natijada Xitoyga foyda bo'lgan edi. Men shu vaqtdagi amaliy ehtiyoj uchun shu maqolani yozgan edim. Bugunmi o'xshash manbadan ta'lim olgan ba'zi ashqullar o'zi cho'nqur bilmasimi, oldingi suhbatda deb o'tganimizdek, birinchi uchrashgan shayqi murid bo'lish, shu birisining tariqatini nim bo'lsa shuni kiyib olish tipidagi odamlar bo'lib, aslida diniy bilimimi tayinli ekanligini qisqa vaqtlik amaliyot to'liq isbot qiladi. Ilgirkilarni shundoq bo'lgan edi. Bugungilarni shundoq bo'ladi. Bilimsizligidan o'zi eng yomon ko'rib tillaydiganlarning plani uchun hech qo'shayotganligini bilmaydi. Ammo biz bugun millatchi bo'lishga majburmiz. Tarixdagi har qanday vaqtdagidan bakrak buningga ehtiyojimiz bor. Chunki Uyg'ur bo'lamisak, siyosiy da'vo tugaydi. Chunki bu da'voning egisi Uyg'urlardir. Uyg'ur bo'lmay turib bu da'vo bo'lmaydi. Da'vo tugsa biz gunohkor bo'lamiz. Chunki islom olimlarining ham fikri bilan musulmon tuproqlarini qo'g'dash farzdir. Sharq Turkistondan iborat musulmon tuprog'i Uyg'ur bo'lmasa tamoman da'vogarsiz qoladi. Türk millatchiligidan yuqumlangan qarindoshlar uchun Uyg'ur bo'lish yoki turk bo'lishning farqi yo'qdek bir xil qarash hokim bo'lib qolyotidi. Bu qarashma intayin xato. Turkiyada yashaydigan bir o'zbek uchun, bir turkman uchun, bir qozoq va ya Ozarbayjon uchun bu safsata to'g'ri bo'lishi mumkin. Agar biz nomida davlatimiz bo'lgan bo'lsa, biz Turkiyada turklashib ketsak, bo'laverdi. Bizmi aslida turk ekanligimizdan tanmaymiz. Ammo bir Uyg'ur bo'lmay turib, Sharq Turkiston da'vosi deydigan bir nimaning bo'lishi mumkin emas. Bir turkiyalik turk, bir o'zbek yoki bir turkman va yoki boshqa biri bu da'voni qilolmaydi. Qilaman desimi, xalqaro siyosat, qonun, prinsiplar nuqtasidan qonuniyligi bo'lmaydi. Shuning uchunmi bu da'vo uchun mutlaq ravishda Uyg'ur bo'lish shart. Boshqalar faqat bizga yordamchi sifatida bor bo'la olishi mumkin, ammo asosiy da'vogar bo'la olmaydi. Uyg'ur bo'lmasa Sharq Turkiston da'vosi yana mavjud bo'lib tura olamdi yoki tamoman tugamdi degan savolga men kesib aytamanki, Uyg'ur bo'lmasa bu da'vo tugaydi. Allah haq bo'lgani uchun bizga nimani bergan bo'lsa, shuningdan hisob oladi.
Hadisda deyilgandek, har kim o'z podisiga mas'ul. Undaq ekan biz Sharq Turkiston haqida so'roqqa tortilamiz. Bu bizning mo'minlik burchimiz, insonlik burchimiz, uyg'urlik burchimiz. Yuqorida zikr qilingan mazmunlar yana bir vaqtda Turkiyada turk bo'lish bilan uyg'ur bo'lishning farqi bormi? Farqi bo'lsa, farq nada? Degan savollarga javob bo'la oladi. Endi shuni eskartib o'taylikki, Turkiyada uyg'ur bo'lishning ikki tarafli foydasi bor. Biz tarafidan yuqorida aytib o'tilgandek siyosiy davomizning da'vogiri mavjudligini davom qilgan bo'ladi. Turkiya nuqtasidan Turkiya bilan Xitoy orasidagi hamkorlik munosabatida Turkiyaning kuchli bir ko'zori bo'ladi. Agar uyg'urlar tugisa, Turkiya bu ko'zorini yo'qotgan bo'ladi. Xulosa kalam, varislarni yetishtirish har bir vijdonli uyg'urning burchi. Xitoylarning kutayotgani nima? Xitoylar nimaga aldirayotdi? Bugun dunyoda murakkab siyosiy o'yinlar o'ynalyapti. O'tir Sharqda Amerikaning buyuk O'tir Sharq qurilishining yo'li silinmoqda. Atalmış Arab bahori deb Shimoliy Afrikadan boshlangan bu vayronchilik Suriyaga kelganda oyoqlashmaydigan aldarkusining laylayiga o'xshash bir nimaga aylanib qoldi. Boshqa davlatlarda tizli natijaga bora olgan Arab bahori nima uchun Suriyada xalta ko'chaga kirib taqilib qoldi? Nima uchun oxirlashmaydi? Bularni cho'nqurroq o'ylab ko'rish har o'qimishli Uyg'urning vazifasi. Oxirlashmaslik dal ssenaristlarning kutgini. Chunki urush davom qilsalar, tuproqni tark etib qochadiganlar bo'ladi. Qochmasa o'ladi. Har ikkisida bu tuproq beka bo'ladi. Maqsad bu yerlarni bekalash. Oxirsin demasam bo'lar. Bizning o'ziga zulm solgan Xitoyni qo'yib, bu yerga jihad qilaman deb chiqqan qarindoshlarimiz dal shu ssenariyada o'zi bilmasdan jini badaliga has qo'shib yuribdi. Endi Xitoyga kelsak, Xitoylar dunyo afkorining ko'zi O'tir Sharqda bo'lgan. Hammaning diqqati bu yerga tikilgan fursatni g'animat bilib, Uyg'ur millatining etnik yiltiziga pal turib, asosiy ishini bitirib olish qoldirmoqda. Biz mana shunday bir vaziyatda, dunyoning diqqatining chetida qilayotgan bir vaziyatda, o'lim soatimizni kutayotgan mahbus bo'lib turmoqdamiz. Mushu holdami hushimizni yig'masak, ko'z qarash talashsak, tariqatlarga bo'linsak, bu tariqat deganda shayxning millati nima bo'lsa, muridning millati shu bo'ladi. Shayxning degini farmon bo'ladi. Shayxning manfaati muridning manfaati. Shayxning qochadigini shayxning dushmani uning dushmani bo'ladi. Tariqatningki qurilmasida bu vaqtda yana so'zlaymiz. Tariqatlarga bo'linsak, tarix oldida tangli mahsharda Alloh oldida qora yuz bo'lamiz. Ko'pchilikka rahmat.